Assalomu alaykum Xorazm Elite House'ning qadrli kuzatuvchilari va nihoyat Urganch shahri markazida hammani qiziqtirib turgan Yangi O'zbekiston massivida birinchilardan bo'lib, aynan Xorazm Elite House'ni birinchi domi bityatr va keyingi oydan kadastr hujjatlari ham chiqish arafasida. Shuning uchun kim o'ylanib ikkilanib turgan bo'lsa, to'lovlarni qilishni boshlayveringlar. Nasib bo'lsa keyingi kadastr hujjatlari ham chiqadi. Xohlasangizlar qon pulini bank orqali rasmiylashtiringlar. Xohlasangiz qonni naqdini to'langlar. Xohlasangiz subsidiya orqali bemalol xonadonlarni xarid qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Hammada ish jadal suratda qizg'in olib borilmoqda. Bu yerda nechun dim tez bitadi desangizlar, aynan bizning mana shu proyektimizda 110 dona xodim jadal suratda ishlab turibdi va tez kunlarda xalqimizga topshiradi. Bu yerdagi domlarimiz dim sifat nazorati kuchli qaratilgani uchun bemalol ichlarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Eshiklarni Toshkentdan maxsus zakaz etganlar, o'ta sifatli eshiklar, oyoq tengdek kafellarga e'tibor etinglar va albatta bu yerdagi podizdan ham ulug'ligini alohida respektlash mumkin bo'ladi. Uylarning har bir detalini xuddi shunday sifat urvinida e'tibor qilinib turibdi. Yangi O'zbekistondagi yangi uylarda oilam bilan chiroyli xonadonga ega bo'ling deb niyat qilib turganlar bir like ni bosib beringlar va videoni tarqatib beringlar. Xudoyim toza yilda hamma o'zi xohlagan xonadonlarga ega bo'lsin. Xorazm Elite House